Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ala Resulina Muhammedinil emin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugünkü sohbetimiz inşallah Kur'an ve sünnetini düşünüş usulleri. Doğrusu da birinci paramızda bu hakkında muhtasar gaplaştık. Şunun devamını yine devam ettiremiz. Kur'an ve sünnetini düşünüş usulleri. Yani Kur'an ve sünnetini düşünüş usulleri nima uchun kerak? Nima uchun biz Kur'an ve sünnetini düşünüş uchun alohida usul qo'yishimiz kerak? Hamma Kur'an-ı Kerim'ni o'zini o'zi tushungan, o'zi bilgan uslubda tushunib ketsa bo'lmaydimi? Kur'an hammaga nozil bo'lgan, butun insoniyat Kur'onga Kur'an hitobiga dohil, Kur'an muhatap sifatida barcha insonga hitob qiladi. Kur'onni hamma o'qisa tushunib ketaversa bo'lmaydimi? Mantiqli savollar va buni bahona qilib bugungi kunda juda ko'p odam Kur'onni da'vosiga o'zi haqli ekanligini da'vo qilyapti. Assalomu alaykum. Alaykum Ben hem Kur'an'dan okup mana ayçike hakkım var. Siz hem Kur'an'dan okup mana ayçike hakkıyız var. Hamma hakkı var diyepti. O şey gapını gapiriyatken adamlar bilen gaplaşsanız Kur'an'a mana ayçike uyağda tursun. Adli bir adamlı gapını düşünmediğin adam demez. Lekin ularga örgatırgen ve ular dava kılıyetken gaplar alam şumul. Delil Kur'an'dan keltirişi yaptı. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرِ Biz Kur'an'ı asan koyduk isletme için diye Kur'an. Var mı isleyen? Asan koyduk degen ayet mutlak mı yok ki mukayyet mi? Hemen arsaları asan mı Kur'an'ı? Nemesi asan? وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ Kur'an'ı biz asan kıldık. Nemesini asan kıldı Allah Ta'ala? Kur'an asan kitap mı? Zahiren şu, Kur'an hidayet için asan kitap. Kur'an insanın dünya ve ahiretine saadetki iltiçi en asan yol. Kur'an-ı Kerim yadlanışlığı, muhafazada kötürüp yürüyüşü asan kitap. Kur'an-ı Kerim tillerge asan. Kur'an-ı Kerim tekrar kılıngan sarı iskirmeydigen. Kur'an-ı Kerim tekrar kılıngan sarı ziriktirmeydigen kitap. Bunge hiç kim talaşmaydı. Lekin Kur'an-ı Kerim'deki hamma ayetini, hamma xohlaganda gapira verişke hakkı var mı yok mu? Aleyküm selam. Tamam. Yok yok. Kelgan adam jim o'tiraversa yaxshi bo'lardi o'zi. Ilm majlisini odobi shunaqa edi, bilmadim. Tamam. Xo'p. Qur'oni Karimni osonligi jihatiga hech kim talashmaydi. Qur'on oson kitob. Xohlagan, g'ayrat qilgan, maqsadini, himmatini baland qilgan odam Qur'onga juda ko'p masalalarda erishadi. Kim İlimni xohlasa Qur'onni o'qiydi. Qur'on ilmni boshi. Tamam. Lekin hammaning qo'liga Qur'onni berib qo'yilsa nima bo'ladi? Nima bo'lgan tarixda? Qur'oni Karimni o'zidan aynan foydalanib paydo bo'lgan jamoatlarning barchasi Qur'ondan o'zlari xohlagan ma'noni aytaroq dunyoga kelgan. Oldingi darsda aytdim, Xavorij bilan Shi'alarning dalillari Qur'ondan edi. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun fas'alu ahla al-bayti in kuntum la ta'lamun. Mana shu ma'noni aytgan edi Shi'alar. Ahli baytdan so'raymiz, ahli bayt bizga ishonchli degan edi. Ularni manbalari faqat ahli baytga aloqador. Ahli baytdan boshqalar rivoyat olmaydi ular. Keyin o'zlarining hayotlarida dini ehtiyoj yuzaga kelgandan keyin hadis to'qishi boshlashadi. Dunyo maydonida islom ummati ko'z ochib Rafizalar kabi yolg'onchi ummatni ko'rmagan. Hadis to'qish bo'yicha ular chempion. Nimaga? Zarurat. Sahobalarni yo'qqa chiqarib olgandan keyin sahobalarning o'rniga o'zlari hadis to'qish boshlashgan.
qayerda yolg'on hadis bo'lsa, rofizaning tili bor o'shatda. Hadis ulamolari usul qo'yar ekan, ahli bid'atning rivoyatini qabul qilamizmi degan savolni o'rtaga qo'yishgan. Ahli bid'atni, bid'at ahllarining rivoyati qabul qilinadimi? Shart qo'yishgan. Qilinadi ba'zi o'rinda. Sharti bor. Nima shart desa, o'zining bid'atini qo'llab-quvvatlaydigan rivoyat bo'lmasa bo'ldi. Masalan, bir odam shi'a rivoyat qilyapti, hadis rivoyat qilyapti, hadisning ma'nosi shi'alikka targ'ib emas. Oddiy boshqa mavzularga aloqador. Lekin bu odam o'zi samimiy, rivoyat borasida bunga ta'na yetmaydi. Imom Buxoriyning sahih to'plamlarida 6 ga yaqin shi'a odamdan rivoyat bor. İbn Hajar Asqaloniy Fathul Boriyda bu raviylarni sanab aytganlarki, bu raviylar shi'a, shi'alik ikkiga bo'linadi. Bittalari bular. Bular ahli bayt tarafdori bo'lgan, siyosiy mavqiflarda ahli baytdan tarafkash bo'lgan. Bu masalada hattoki Abu Hanifani ham ahli bayt tarafdori bo'lganligi uchun shi'adan sanashgan, lekin bular siqa odamlar. İkinci toifasi bor, shi'a bo'ladi-yu, lekin siyosiy ma'noda emas ularning mavqifi. Ular e'tiqod yuzasidan ahli sunnaga qarshi chiqqan diniy masalalarga muxolif gaplarni gapirgan, ulardan qabul qilinmaydi. Lekin rofizalardan hadis ulamolari bil ittifoq o'zining bid'at aqidasini qo'llaydimi, qo'llab-quvvatlamaydimi, hadis qabul qilinmaydi deyishgan. Usullarni qo'yishgan. Demak, Qur'oni Karimni, hadisi shariflarni odamlarning o'zini mafhumiga berilsa, haq bo'lsa olaman degan quruq da'vo bilan Qur'on va sunnatni o'rtaga tashab bo'lmaydi. Bo'lmaydi o'rtaga tashab bo'lmaydi. Hammaning ishi emas. Ya'ni hali yuqorida aytganimdek, yodlash hammaga bemalol. Umumiy masalalarda hamma bir-birini da'vat, amr ma'ruf, nahy munkar qilaveradi. Lekin bütün ijtimoiy aloqador qiladigan, hammaning hayotiga aralashishi mumkin bo'lgan masalalarda to'xtaladi. Buni ma'nosi nima deyiladi? Va ahli zikrdan so'raladi. Mu'tazilalar o'zining mu'tazila ekanligida nimaga suyandi? Qur'on va sunnatga ma'no aytar ekan aqliga suyandi. Uslubga suyangani yo'q. Qur'onni Qur'on tafsir qilish kerak edi. Qur'onni sunnat tafsir qilish kerak edi. Qur'onni sahobalarning hayoti tafsir qilish kerak edi. Bu usul metodologiyaga bular murojaat qilmadi, o'zinikini qo'ydi oldinga, aql dedi. Qadariylar o'zining qadariy tariqatiga Qur'ondan oyat keltirdi. Hamma narsa qadarda dedi. Jabriylar hamma narsa jabr ustiga dedi. Hashaviylar Allohning jismi bor, Alloh osmonda o'tiribdi deyishdi. Arş bilan Allohning o'rtasida masofa bor, 450 deyishdi. Oyatlardan keltirib chiqarishdi, bunga ma'no aytar ekan shunaqa bo'ldi. Nima zarurat yuzaga chiqdi? Ahli sunna val jamoa usul ishlashlikka zarurat tug'ildi. Boshqa yo'l yo'q. Hammaga qo'yib bersa, hamma yo'lni nima qilishayapti? Xohlagan ma'noni aytyapti. Hali bir misolni keltirdim. Huzayfatul Yamoniy Ozarbayjon fath bo'lgan paytida Ozarbayjondan kelib Hazrati Usmonga aytganlar. Qiroatni jamlash kerak deganlar. Bitta qiroatga keltirmasangiz odamlar qiroatni o'zida janjal qilyapti deganlar. Usmon mushafiga bitta qiroatga jamlash, Quraysh qiroatiga jamlash ishlari zarurat yuzasidan bo'lgan. Maydonda muammo chiqqan, muammoning yechimi nima? Bitta qiroatga jamlash kerak degan. Sahoba bu. Bu ma'qul topgan gap Zayd ibn Sobit radhiyallohu anhu ni rais qilishgan, boshqa sahobalar ortida yordamchi bo'lgan va qiroatni nima qilishdi? Bitta qiroatga jamlashdi. Aqidada muammo chiqishi boshladi. Aqidada nimaga Fors fath bo'lgan edi? Rum fath bo'lgan edi. Yunonning eski adabiy san'ati falsafa ustiga qurilgan. Faylasuflar musulmon bo'ldi. Musulmon faylasuf islomga kirar ekan, o'zining eski tadrisini tashab kelgani yo'q. O'zining eski darsi bilan kirib keldi islomga. O'zini falsafasi bilan Qur'onga ma'no aytishlikni talab qildi. Bizga bu ma'noni aytib bering deyishdi. Qadimda hech kim so'ramagan savollarni so'rash boshlandi. Imom Molikning oldiga kirib, "Ya Aba Abdillah, Ar-Rahman alal arshista va kayfa istiva uhu" dedi. Yangi savol edi bu.
İmam Malik bu gapni eshitganlarida rangilari qizardi, jahllari chiqdi, hatto ter chiqib ketdi. Odamga qarab aytdilar: "Al istiva'u ma'lum" dedilar. "Wal kayf anhu marfu'" dedilar. "As su'al minhu bid'a va anta rajulun su'" dedilar. "Akhrijuhu" dedilar. "Haydanglar buni" dedilar. Birinchi savol edi, bid'at edi. Bu savolni falsafadan zararlangan odam bergan edi. Allohga kayfa qanday degan savol mumkin emas edi. Buni mumkin emasligini sahobalar aytmadi boshida. Chunki bunga savol tug'ilmagan edi. Muammo yuzaga chiqmagan edi. Xuddi Qur'oni Karim bitta qiroatga keltirilganiga qadar muammo chiqmagan edik. Muammo yo'q edi, hamma qiroat qilib yurgan edi. Muammo chiqdi, qiroatni bitta qilishdi, yechildi. Endi Allohga qanday, qayerda degan savollar yuzaga chiqishni boshladi. Allohning sifatlari to'g'risida tushuntirib ber degan gaplar paydo bo'ldi. Alloh taolo yadulloh deyapti. Bu nima degani deyishdi. Salaf amir ruha kama ja'at dedi. Salaf Qur'oni Karimda Allohning sifatlari qanday bo'lsa, shunday qiroat qilamiz dedi. Faqat uni kayfiyatiga, ma'nosiga Allohni o'ziga topshiramiz. Kayfiyatiga Allohga nisbat bermaymiz. Wal kayf anhu marfu. Nima degani? Kayf Allohdan nima qilingan? Marfu nima degani? Yo'q. Marfu Allohga ko'tarilgan deymoqdi. Manfiyun anhu degani o'zi. Kayf kalimasi Allohga ishlatilmaydi degani. Allohga bu zayıf rivoyat, ya'ni bu rivoyat İmom Malikka nisbat berilmaydi. İmom Malikka shu nisbatni berib, ba'zi xashaviylar Allohning kayfiyati bor, biz bilmaymiz uni deyapti. Bu xato, bu qanaqasiga Allohga kayfiyat berib, biz bilmaymiz deymiz. Ha, Allohga kayfiyatni isbot qilishlikda bu gapni gapirishyapti. Bu rivoyat yo'q. Wal kayf anhu marfu. Buni İmom Bayhaqi Asmo sifat da Ibn Vahbdan rivoyat qilgan. Sa'd ibn Vahb. Bu kishi İmom Malikdan rivoyat qilgan, aynan o'zi ko'rgan narsani aytgan. Sahih rivoyat. Wal kayf anhu marfu. Yoki boshqa rivoyati bor. Wal kayf anhu g'oyri ma'qul degan. G'oyri ma'qul bu la lakoini rivoyatda kelgan, sahih ikkalasi ham. İkkita rivoyat sahih. Allohga kayfa deyishlik g'oyri ma'qul. Nima degani? Aqlli odam Allohga kayfa demaydi. Aql ishi emas bu. Men avvalgi bir suhbatda gapirdim. Meni bahs maydonidagi muxoliflarimni asosiy qismini birinchi boshlaganimizda ateistlar, dahriylar tashkil qilgan. Men dahriylar bilan qirpichoq bo'lganman, rosa bahslashganman. O'shanda ateistlarning savollari ma'lum o'zi. Mana savollarni beradi. Shu savollarni ichida bitta savoli bor. Aytadiki, buni kim yaratgan? Alloh yaratgan. Buni kim yaratgan? Alloh yaratgan. Ha, Allohni kim yaratgan deydi. Bu kalima g'oyri ma'qul o'zi. Aqli xushi bor odam bu gapni gapirmaydi. Alloh yaratilgan degan sifatga loyiq zot emas. Men bir necha bor keyin ularga aytdim, qahva. Qahvani kim damlagan? Oshpaz damlagan. Oshpazni kim damlagan dedim. Desam oshpaz damlanmaydi-ki dedi. Sen shunaqa deyapsan dedim. Kofe damlanishlikka savolga muvofiq bu, munosib. Lekin oshpaz damlanmaydi u. Bitta misol, seni aqlingga muvofiq gap gapiryapman. Alloh taolo hamma narsani yaratgan, Allohni kim yaratgan deganing noto'g'ri, savol noto'g'ri. G'oyri ya'ni ma'qul bu. Yoki marfu shu. Qahva damlagan odamga damlash kalimasi marfu, manfiyun anhu. Rufi al-qalam nima degani? Qalamga yozish sifati bo'ldi, tugadi. Qadarni yozadigan narsa unga nisbat berilmaydi. Qadarni qaytadan yozaylik deyilmaydi. Manfiyun anhu. Keyin nima bo'ldi? Xuddi shu savolni salafiylar berdi menga. Alloh qayerda deyapti. Allohni kim yaratgan degan savol ne kadar noto'g'ri bo'lsa, Alloh qayerda degan savol shu qadar noto'g'ri. Chunki qayerda, qachon, zamon va makonga tegishli gap bu. Qanaqasiga Alloh taologa o'zi yaratgan makon va zamonni nisbatini so'raladi? Mumkin emas. O'sha salaf
davrida bu virus tarqadi. Chunki falsafani o'qigan Yunon falsafachilari, Fors asotirchilari kelib bu savollarni berishni boshlashdi. Qanday javob berish kerak? Muammo yuzaga chiqdimi? Yuzaga chiqdi. Buni yechimi nima edi? Amir ruha kama ja'at bilan qutulmadi ummat. Biz Qur'onda qanday kelsa shunda ishonamiz. Ha bu gapni nasroniy ham gapiryapti dedi falsafachilar. Alloh taolo 3, 3ning bittasi Alloh, bitta o'zi 3lik dedi. Shuni manaman degan nasroniydan so'rang, tushuntirib berding, nima deydi u? Buni iymon keltirsang tushunasan deydi. Hech qachon tushuntirib bera olmaydi. Chunki 1 3 3 1 bo'la olmaydi. 1 1 bu, 2 2 3 3 u. U bo'ldi iymon keltir, bo'ldi boshqasiga kirma degan gapni nasroniy aytadi. Bizga mana bu oyatni tushuntirib berdi işte. Endi nima yuzaga chiqdi? Yangi muammo yuzaga chiqdi. Qur'onni to'g'ri tushunishlik, salaf tushungan fahmni tafsir qilib berish zarurati yuzaga chiqdi. Bu zaruratni qo'liga olgan, zimmasiga olgan zotlar imom Maturidiy va Ash'ariyga o'xshagan zotlar bo'ldi. Bularning shijoati, bularning qilgan xizmatining qadri, qiymati mana shundan iborat. Maydon to'lib ketgan edi. Xavorij bor bir tomonda, bir tomonda mujassima bor, bir tomonda mu'attilalar bor. Bittasi aytayaptiki, Allohning sifatlari yo'q deyapti. Tamomiyla nima sifat kelsa Allohdan manfi qilishdi ular. Allohning sifati yo'q deyishdi. Qo'l qayerda kelsa yo ne'mat, yo qudrat bo'ladi deyishdi. Yana bir jamoa chiqib aytdiki, yo'q, Allohning qo'l dedimi? Qo'li bor, bizning qo'limiz kabi a'zosi bor dedi. Qandayligini bilmaymiz deyishdi mujassimalar. Masalan, mushukning qo'li bormi? Mushukning qo'li bilan odamning qo'li o'xshaydimi bir-biriga? O'xshamaydi. Mushukning qo'lini mushukning qo'li deyiladi, odamning qo'lini odamning qo'li deyiladi, Allohning qo'lini Allohning qo'li deyiladi deyishdi. Xuddi shu tashbih bilan qilishdi ular. Bularni tarixda mujassima deyiladi. Allohga kayfiyat beradi ular. Allohga xat isbot qilishadi. Men Misrda borgan safarimda 20 ga yaqin bola bilan ko'rishdim. Salafiylik ya'ni tushunchasi bilan zaharlangan va keyinchalik biroz o'qigandan keyin tushunib yetgan. Oldimga kelib uzr so'radi. Hatto bittasi kelib qo'limni o'pyapti. Qo'l o'pish ularda shirk hisoblanadi, lekin u qo'limni o'pyapti. Men qo'l o'ptiradigan odam emasman. Uzr so'rayapti, ya'ni yig'lagudek bo'lib. Keyin menga bitta kitob ko'rsatdi bittasi, boshqasi. Mana dedi, "Aka, mana shu kitobni tarqatishyapti salafiylar." Kitobning nomi Isbatul Had Lillahi Azza va Jalla. Allohga had isbot qilish. Shu kitob tarqatishyapti odamlarga. Allohga had isbot qilish, Allohga a'zo isbot qilish, Allohga nima bo'lsa jism isbot qilish. Hashaviylik bor edi-da. Mu'tazilalar bor edi. Mu'tazilalar hashaviylarga qarshi reaksiyadan paydo bo'lgan o'zi asli. Allohga jism isbot qilgan mujassimalar bilan tortishib mu'tazila paydo bo'lgan. Mu'tazila shu darajada kuchayganki, davlatni egallagan. Abbosiylarni 4 ta yoki 5 ta xalifasi mu'tazila bo'lgan. Ma'mundan boshlab u vosiqqacha. To'g'rimi? Mutavakkil, mu'tasimgacha. Bular nima bo'lgan? Mujassimalarga qarshi turishgan. Allohga jism isbot qilganlarga qarshi, Allohga jism isbot qilib bo'lmaydi deb ta'vilga yurishgan. Mu'tazilalarni islom ummati kofir demaydi. Mujassimalarni kofir deydi. Mu'tazilalarni aksariyati ahli bid'at deyiladi. Matnni noto'g'ri tushungan. Matnni noto'g'ri tushungan. Va ular har doim bahona qilishgan. Qanday qilib Allohga qo'l isbot qilamiz? Qo'l isbot qilsak mujassima bo'lib qolamiz-ku deyishgan. O'rtada bu ishkol chiqdi. Mu'tazilalar iqtidorga kelgan paytida ahli sunnaning boshida qora bulutlar suzgan. Imom Ahmadni radhiyallohu anhu ni eng qiynalgan davri mu'tazilalar xilofatda turgan payti bo'lgan. Eng og'ir kunlarni o'sha kunlarda chekkan. Va bu o'sha taziqda, zindonda, kaltakda, quvg'unda kim kelsa yo ta'riz yo'li bilan qochgan yoki tikka turgani o'lgan, mahkam turgani zindonda jonini saqlagan. Ya'ni raddiya berish imkoniyati berilmagan ularga. Keyin nima bo'ldi? Mu'tazilalarning oxirgi iqtidori 244 yoki 48-yillarga to'g'ri keladi.
sıfırlarda biraz adaşım mümkün. Lekin bu 240. seneden keyinge doğru keledi. İmam Maturidi tuğulgen yılları doğrusu da ıhtılak var. Doğru mu? 248 degenler var. İmam Aş'ariniyem tuğulgen yılları şu atrafka doğru keledi. 40. 48. 45. yıllarga doğru keledi. İktidar yıkılgen, iktidar özünü iktidarda turgan davrida İslam çegaralarının barcha madrasalariga mutezile ustozlarini yuborgan. Mutezilelik singib ketgan, hamma yo'lni botqoqqa botirgan ular mutezile oddiy odamlar bo'lmagan. Mutezilalar maydonga chiqib olib, "Men mutezilaman, qaysi biring men bilan bahs qilasan" deydigan odamlar bo'lgan. Zamaxshariy bir joyga bolsa o'zini tanishtirar ekan, "Men Zamaxshariy al-Mutaziliman" degan. Mutezililigi bilan faxrlangan ular. Aqliy mujodalada hech kimning kuchi yetmagan. Kuchi yetadiganlarni tazyiq bilan qamalgan. Quvilgan. Imkon berilmagan. Iqtidor yiqilgandan keyin bu imkoniyat ochildi ahli sunnaga. Endi xizmat qilaman deganda İmam Ahmad rahimahulloh hadis bo'yicha mujtahidlar ichida eng kuchli hadisga e'tibor bergan İmam Ahmad. Hanbali mazhabini jamoasiga tikilsangiz İmam Ahmad hadis ilmi bo'yicha hadisga e'tibor susaygan paytda paydo bo'lgan va hadisni o'rniga qo'ygan. Lekin İmam Ahmadni o'g'illari Abdullohning qo'li orqali paydo bo'lgan u kishidan foydalangan odamlar keyinchalik hashaviylikning asosiga sabab bo'lishgan. Zohiriylik hadisni zohirini o'qiydi, bo'ldi shunga ma'noni bilamiz. Kur'an'da mecaz yok. Bana şu koldan keyin İbn Taymiye rahimahullahlar faydalangan. Osman Darimiler bar bunun içinde. Bir kança haşavilikke alakadar adamlar şundan payda bugün. Aleyküm selam. 250 watt ahkab diyor selam. Yok. Yok mu selamasın? Bu bilen İmam Ahmet'ke tane bu miydi? Lekin İmam Ahmet'in oğulları Abdullah'ke hem katta tane yok. Lekin carh ve tadilde İmam Ahmet'ten biraz muhaddislar ortasında gap var. Endi iş kimge kaldı? Endigi keyingi avlodga kaldı. İmam Ash'ari. Cübbai'ni kulüde, Ali Cübbai'ni kulüde yaşayan adam. İmam Ash'ari'ni anaları, dadaları vafat tutupken de anaları Ali Cübbai'ni turmuşka çıkadı. 40 yıl Ali Cübbai'ni kulüde tarbiye tapadı. Mutezilelerini imamlardan. Ali Cübbai'ler o anın mirrisilerden hem usta adamlar. Baks mağarası da küçülük adamlar. Uşalarını üyde tarbiye topken Ash'ari bir kança müddetten keyin mutezilelerinin zayıf noktalarını körgen. Bana bu cahide degen cevap yok ki degen. Bana bu masalada cevap yok ki degen. Bu masalada cevap yok ki degen. Keyin o ahli sünne vel cemaanın usulünü işlep çıkıp özü mihraptan turup "Ben mutezilelikke karşımen" deyip ibanını yazgen. Ularga karşı asarlarını yazgen. Ve meydanda Ash'arilik namını Ahl-i Sünne vel Cema'nin imamı sıfatı da koyuyor. Zabidi ayıttı, Zabidi. İhya Ulumuddin'in şarıkı. Ayıttılar ki, uşa davurlarda Ahl-i Sünne vel Cema'a degen cümle mutlak işletilse ya İmam Maturidi ya İmam Ash'ari düşünürgen. Hiç kim Ash'ari Maturidilerini özünü tili bilen etemeyen, Ahl-i Sünne bular deyilgen. Mutezile bilen Ahl-i Sünne tartıştı dese, neme düşünürgen? Mutezile bilen ya Ash'ari tartıştı bugün, ya ki Maturidi tartıştı bugün. Hiç kim min yıl mobaynede Maturidilerini Ahl-i Sünne'den ikenliğine şubha kılmegen. Kılmegen mümkünmez. Çünkü imamı bular, imamı Ahl-i Sünne. İmam Maturidi'nin bitti isimleri. Bular Ahl-i Sünne'ni tasnif kıyan adamlar. Usulünü payda kıyan adamlar. Kim tavhid ni okuyan? İçimizde. Kıl yıl buradan okuyan. Tavhid o şey başlangıcı da dahrilerge raddiye usulleri keyin mutezilelerge mucassimelerge faylasuflerge raddiye usullerini ortaya koyan. Tavhid kitabının singarisi yok. Tavhid asasen ne demek suyengen? İmam Abu Hanife'nin fikhul akbardaki usullerine suyengen. Uşa usulünü şarhlap bergen. Kandayı tatbik kılıçdikini kursatken. İmam
Maturidiyni sanatları ikkita tariqadan. Bittasi o'sha juzjoniy orqali ikkita sanat bilan Imom Muhammadga boradi. Uchinchi sanat Abu Hanifa. Yana bittasi Muhammad ibn Muqotil orqali ikkita sanatni Abu Hanifaga boradi. Muhammad ibn Muqotil Imom Muhammadni shogirdi. Imom Muhammad Abu Hanifadan olgan. Bu sanat orqali salafga o'sha Qur'on va sunnatni o'zi xohlagan ma'noda tushunayotgan odamlarga to'g'ri tushunchani qo'yib bergan. Tavhidni o'qigan odam Abu ya'ni Abu Mansur Maturidiy rahimahullohni salafning aqidasining shorihi ekanligini tushunadi. Har doim usul qo'yar ekan, avval salafning fahmi bu, mujassimalarning tushunchasi bu, mu'tazilalarning tushunchasi bu deydi. Va ularga mu'tazilaga qarab sen deydi mujassima bo'lib ketishdan qo'rqib sifatlarni inkor qilyapsan. Noto'g'ri deydi. Sen sifatni inkor qilmasdan isbot qilib mujassimaga qarshi bo'lsang bo'ladi deb ahli sunnaning yo'nalishini qo'yadi. Demak, biz bilishimiz kerak bo'lgan narsa, Qur'on va sunnatni odamlarni o'zini fahmiga topshirib qo'yishlik xatarli. Bu vazifani qadimdan ulamolar o'z zimmalariga olgan. Davr o'tgan sari, ha, payg'ambar alayhissalomdan uzoqlashgan sari darajalar pasayib boradi. Lekin har zamonning o'zini mujaddidlari bo'ladi. O'sha dinga xizmat qiladigan ulamolar jamoasi bo'ladi. Bugun balki sharafdir, balki mas'uliyatdir. Bu mas'uliyat, bu vazifa imomlarning zimmasiga tushgan. Hozir O'zbekiston miqyosida deyapman. Asli surishtirsangiz, butun dunyoda problema bir xil. Butun dunyoda problema bir xil. Iordaniyalik Abulhoj Hafizahulloh dars o'tyapti. Iordaniyadagi katta universitetni doktori. Dars o'tyapti fiqhdan. Sizlar kibatda kimdir bormi darsda? Jonli dars o'tyapti. Madhaldan dars o'tdi, yana hozir fiqhdan, usuldan, ijtihoddan o'tyapti. Bitta yarim uni ko'rdim. Zoomda. Ha, YouTube'da bor, ko'rsanglar bor. Arabcha gapiryapti, o'zbekcha ma'nosi. Biz gapirayotgan gaplarni gapiryapti. Ijtihodning usullari nima? Kim bunga ijtihodga haqli? Xohlagan odam hadisdan aytishga haqqi bormi? Qur'ondan to'g'ridan to'g'ri olaman degan odam kazzob, yolg'onchi, ololmaydi. Ololmaydi yolg'on gap. Da'vo to'g'ridir, kitobdan sunnatdan deb. Bir xil, ya'ni problema hamma joyda bir xil. Demak, bu problemani tarqatayotganlar bitta jamoat o'zi. Boshqa jamoat yo'q. Amerika xohlayapti buni. Kuch beryapti, pul beryapti, Saudiyani shunday holda turishligini xohlayapti. Saudiyaning shunday holda turishligiga xizmat qiladigan tushuncha Muhammad ibn Abdulvohobni tushunchasi. Chunki o'sha asosda qurilgan davlat. U siyosat tugasa, Saudiya tugaydi. Saudiya tugasa, musulmon ummati ixtilof qilmaydi. Ixtilof qilmasa nima bo'ladi? Birlik bo'ladi. Birlik bo'lsa, bizga qurol kerak emas. Biz bir ekanligimizni butun dunyo ko'rsin. O'z-o'zidan zulm to'xtaydi. Hozir bemalol bizni bir-birimizga qirdirayotgan tushuncha salafiylik tushunchasi. Yo'q desa, aytsin men uzr so'rayman. Nimaga bizni xalqimning ichiga kirib olib, ayni Allohga savol berishyapti? Nimaga? Nima keragi bor? Hozir bizning iqtisodimiz, IT texnologiyamiz, dehqonchiligimiz, tibbiyotimiz, fan, ta'lim, hamma sohamizda kadr kerak. O'qitishimiz kerak, o'rgatishimiz kerak. Bolalarni iymonli bo'lishi bilan birga, iymonli bo'lishi bilan birga millatga yordam berishligini ta'minlashimiz kerak. Buning uchun tortishib o'tirishga vaqtimiz yo'q bizni. Vaqti shundoq ham yutqazib qo'ydik. Desak, yo'q deyapti. Sen deyapti, ayni Allohga javob ber deyapti. Fissamoga javob ber deyapti. Javob beraman. Oxirgacha chidasang javob beraman. Qaysi mavzuingni olib kelsang, ahli sunnani, maturidiylarning bu ummatning imomi ekanligini isbotlab beraman. Oxirgacha bormaydi. Ular bu gapni gapirib, tingitib bekinib olyapti. Gapirib qo'yapti, bekinib olyapti. Dunyoni, islom ummatining ichini sastishlikdan boshqa ish qilishmayapti. Ularga ergashgan odamlar borib, birdan qarasa qo'lida qurol, u yoqdagi musulmon odamni ot deb turibdi orqadagilar. Musulmonlarni ottirayotganlar yoki otayotganlar 99% salafiylik aqidasi orqasida borib qoldi shunga. IShIDni qo'lidagi konstitutsiyani bilasizmi nimaligini? Navoqizul Islom.
al-ashara. İslam'ın buzuvçu 10'ta asas. Bu Muhammed ibn Abdülvahhab'ın kitabı. O şey kitabı kareydi. Sizge karattırıp bana navakızı getiştin sen, kafırsan, tak tatlı şey yaptı. YouTube'da kurgan bu şeyler gerek. Koçada bir kamyon ütü yaptı. Toktat şey yaptı da. Atın mı? Muhammed. Senin atın mı? İbrahim. Namaz okuşu bilesen mi? Ha okuyma. Okçu. Çalkeşse sen al dedin mi? At da şey yaptı. Birtesi ki azan ayetti yaptı. Azanda adaşık etti. Al dedin. At da şey yaptı. Ve halen ki ubala çüşkende elhamdülillah, selamu aleyküm ve rahmetullah. Allah sizlerge nusrat versin. Müslümanlığını 99% zahırda kurdum durup da onu. Ha, fasıqdır, beynamazdır. Ho. Ne mi katı yapsan? Navakızı düştü. Navakızı kola bir kafir bu. Öldürüyor. Bu Navakız Muhammed ibn Abdülvahhab'ın kitabı. Kur'an'ın sünnetini adamlarını kuleye verip koyuştukinin hatarı. Bu nazariyemez. Bu hayatta kuringen vakiyelik. Bu vakiyelikini geçimi ne mi böyle de? Biz İslam'ını doğru düşünüp düşündürüşümüz gerek. Kur'an-ı Kerim ayetleri birbirine zıt kip kalışı mümkün mü? Kur'an-ı Kerim ayetleri zahırda birbirine zıt kip kalışı mümkün mü? Zahırda mümkün. Lekin Kur'an-ı Kerim وَلَوْ لَا مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللّٰهِ لَوَجَدُوا ف۪يهِ اِخْتِلَافًا كَث۪يرًا. Eğer o Kur'an Allah'ın huzurudan bo'lmaganda edi, unda juda ko'p ixtiloflar, mutaoriz narsalar topardinglar deydi Alloh taolo. To'g'rimi? O'sha muoriz narsa zohirda ko'rinsa, aslida bizning fahmimiz uni muvofiqlashtirishga kuch yetmay turibdi. Demak, muammo bizda bo'ladi. Unda emas. Qur'onni bizga tushuntiradigan narsa Qur'onning o'zi. Ikkinchi Qur'onning sababi nuzuli, hadis ya'ni. Uchinchi hadisi sharifda payg'ambar alayhi salatu vasallamning bayonlari litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim. Tabayyun payg'ambarning vazifasi sallallohu alayhi vasallam. Keyingisi sahobalarning hayoti. Sahobalar bu hayotni Qur'on va sunnatni ko'raroq yashashdi. Sahobalar ichida ya'ni biz Qur'onda mutaoriz narsalar zohirda bo'lishi mumkin deyapmiz. Hadiste ham bunga o'xshagan narsalar bor. Hadiste. Masalan deylik, İmam Buxoriyda rivoyat bor. Bir odam keldi. Aytdiki, ammam dedi, jahiliyat paytida dedi, o'lgan dedi. U dedi, bola ko'mardi dedi. Haligi voidalar bor-ku. Ha? Va izal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Mau'uda. Kumulgan kız. Yine annem dedi, bir kızını kumgen edi dedi. Şu annem, lakin hayatta yakşı adam edi dedi. Karındaş uğurbilen alakası yakşıydı, salam aleyhi yakşıydı. Şu annem hakkında ne deysiniz, ne böyle dedi gendi, Peygamber aleyhisselam ettiler. Al-va'idatu vel-mav'udatu finnar dediler. Va'ideyem cehennemde, mav'udeyem cehennemde dediler. Bu hadis sahih hadis. Vaide kızını kumgen. İki kıl rivayeti var, manası var bunun. Bittesi amme, alga soru yapken adamın ammesi. Özünü kızını bir şirketke vergen. O şefayette şirket çekilengen. Adamlar özünü balasını kumamıydı ki benzeler. Kız tuğulsa şirketke müracaat kıladı. Bizi kızımızı kumu birin deydi. O varıp kızı kumadı. Vaide o. Vaide cehennemde. İkinci manası amme özü kumgen. Vaide cehennemde, bu düşünürdü. Lekin mav'ude cehennemde. Kandayı düşünürüz bunu? Hadis. Vel mav'udatı finnar. Ayet-i kerimege ne mi kaldı hadis? Muarız gibi kaldı. Ve izel mav'udatı su'ilet. Bi ayyi zembin kutilet. Kaysi günahı kumuldu bu. Günahı yok, adam kanı yakıp cehennemde düşürdü. Qanday javob beramiz bunga? Mana Qur'onga, sunnatga, o'zingizcha amal qilib ketaman degan odamlarga bitta savol. Nima deymiz? Sharqiga qaraymiz majbur. Qur'ondan, sunnatdan amal qilaman degan odam yolg'onchi. Qila olmaydi. Da'vo to'g'ri. Adolatni talab qilish to'g'ri, lekin kimdan talab qilyapsan sen?
adolatni mezoni Rasulullohdan talab qilyapti. Adolat qiling deyapti Rasulullohga. Adolat Rasululloh qilmasa kim qiladi? Hadis sharifdagi bu bunga o'xshagan hodisalardan Ibn Qayyim rahimahulloh hadislarning Qur'onga bo'lgan munosabatini uchga bo'lgan. Hadislar Qur'onga nisbatan munosabati bor. Har bir hadis yo Qur'onni tasdiqlaydi, birinchisi. Yoki Qur'onni tabayyun qiladi, ya'ni bayon qilib beradi. Qur'onda ochiq, masalan, tasdiqlashning uch xil turi bor. Mujmalni mufassal qilish, mutashobihni muhkam qilish, yoki mufassalni mujmal qilish. Bu ikkinchi vazifasi. Uchinchisi Qur'onda zikri kelmagan shariatni hadis joriy qiladi. Uchinchisi. To'rtinchisida ixtilof bor. To'rtinchisi hadis Qur'onni nasx qiladi degan. Ba'zilar Qur'onni nasx qila olmaydi degan. Bunga keltirgan dalillar bizga mavzuimizga aloqasi yo'q. Endi mana bu hadis yuqoridagi oyatni qanday qilib tasdiqlaydi? Birinchi toifaga kiradimi? Birinchi toifaga kirmaydi. Qur'on mavudani jahannamga tushmaydi deyapti. Ko'milgan qizni. Qur'on mavuda haqida gapiryapti, hadis uni jahannamda deyapti. Bayon qilib bergani yo'q, mujmalni mufassal qilgani yo'q. Uchinchi qism Qur'onda yo'q gapni gapiryapti. Yangi shariat, endi mavudani hammasi ko'milgani jahannam deymizmi? Xulosa yo'q, iloji yo'q, qila olmaymiz buni. Chunki oyati karimada Alloh taolo nima degan? Hatta nab'atha rasula. Nima edi boshi? Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Bir payg'ambar jo'natmasdan turib azoblamaymiz. Mavudiga payg'ambar kelgani yo'q. Nimaga u jahannamda? Yecholmaydi. Yecholmaymiz to'g'riroq. Biz ulamolarning bu hadisga aytgan sharhini ko'rmaguncha yecholmaymiz. Aqlimiz topolmaydi buni. Hadis sahih. Qanday yechimi bor desa ulamolar aytadiki, bu hadisdagi mavuda xos. Aynan o'sha mavudaning jahannamda ekanligi Rasulullohga bildirilgan. O'shanga tegishli, boshqa hammaga tegishli emas. Al va'idatu val mavudatu. Alif lam nechi xil ma'noda keladi? Ikki xil ma'noda keladi. Bittasi istigroqul jins, ikkinchisi ahd uchun. Aynan o'sha odamni o'ziga tegishli bu. Buni tasdiqlovchi oyat Qur'onda bormi? Bor Qur'onda. Kahf surasida Xizr alayhissalom bilan Musa alayhissalomning safarlarida va ammal g'ulamu fakanat abawahu mu'minayni فَخَشِيْنَا أَنْ يُرْهِقَهُمَا طُغْيَانًا وَكُفْرًا فَأَرَدْنَا أَنْ يُبَدِّلَهُمَا رَبُّهُمَا خَيْرًا مِنْهُ زَكَاتًا وَأَقْرَبَ رُحْمًا. Xizr alayhissalom balog'at yetmagan bolani o'ldirdilar. Musa so'radilar, "Nimaga o'ldirding?" deganlarida hikoyaning oxirida tushuntirib beryaptilar. Alloh bildirdi buni. Kelajakda nima bo'lishi mumkin? Kofir zolim tug'yonga ketib ota-onasiga mashaqqat keltirishi mumkin. Alloh taolo iroda qildi, biz iroda qildik buni. Aqraba ruhmasini, qarindoshiga, ana ota-onasiga mehri borrog'ini badal qilib berdi. Endi Xizr alayhissalom payg'ambar ekanliklarida ixtilof bor. Ba'zilar nabiy deydi, ba'zilar solih banda deydi. Payg'ambarligida ixtilof bo'lgan bandaga Alloh bildirgan narsani payg'ambarligi sobit bo'lgan ham rasul ham nabiy bo'lgan xotimul anbiyo payg'ambar alayhissalomga bildirishi mumkin. Mavudaning jahannamga ketganligini aynan o'shani bildirishi mumkin. Masala yechildimi? Yechildi. Demak, bu masalani orqasiga, orqa fonga qaramasdan turib gapirgan odamlar bugun sunnat inkorchilari chiqib, sunnatga hujum qilishyapti shu sunnat hadisni keltirib. Menga savol berishgan shuni. Sunnat inkorchilari. Ya'ni bir 10 xil, 15 xil hadisi bor ularning. Bu hadisga nima deysiz? Mana tuya peshovi haqidagi hadis. Xohlaganlaridek yozib olib, mana tuyaning peshovini halol deyapti shariat deydi. Hech qachon halol demagan shariat. Shariatning usuli bor. Usulga muvofiq o'sha gap to'g'ri. Hanafilarda tuya bavli nima? Harom. Faqat najosati xafifa. Tuya go'shti yeyiladigan hayvon bo'lganligi uchun. Najosat u. Qachon u joiz bo'ladi? Tibbiyot bundan boshqa davo yo'qligini isbotlasa,
Bundan başka dava yok. Unga nima bo'ladi? Famani durra g'ayra bag'in va la adin fala isma alayh bo'ladi. Istiror holatida unga harom muboh bo'ladi. Inda darurat tubihul mahzurat bo'ladi. Qoida bu. Faqat o'sha tarkib bilan bo'ladi. Ibn Sinoni Al-Tib al-Qonun fit-Tib kitobida aynan shu abval bobi bor. Bobul abval. Bavullar bobi. O'sha bavullarda hamma bavullarni texnikasini o'rganib chiqqan va aytganki, Najif ismidagi tuyaning bavli o'sha tuyaning sutiga mana shu miqdorda qo'shilsa va buni o'sha jigar kasalligi, serroz deymiz, o'pka kasalligi, ya'ni shunga o'xshagan sil kasalliklariga eng yaxshi davo degan. Aniq fanlar ichida Ibn Sinoning tibbiyotdagi o'rni hammaga ma'lum. Buni faqat musulmonlar emas, kofirlar ham tan oladi. Yevropada 200 yil tib qonunlari institutda o'qilgan, o'qitilgan. O'sha tarkibni, inkorini tibbiy jihatdan ko'rsat, keyin biz aytamiz, hadis xato ekan deymiz. Tibbiyot aniq fanlarda isbotlab turibdi buni. Hadisni o'zini usulish tushunish usuli bor. Agar usulni to'g'ri qo'ymasak, o'zimizni o'tirgan shoximizga bolg'a urgan bo'lamiz. Bugun da'vo qilayotgan da'vogarlar arab tilini bilmaydi. Arab tili deganda bugungi lahjani aytmayapman men. Qur'on tilini bilmaydi. Qur'on balog'ati nimadan iborat? Fasohat nimadan iborat? Mubtado nima? Mubtado xabar nima? Mubtadoi muakhar qachon keladi? Xabari muqaddam qachon bo'ladi? Qachon izofada muzof hazf bo'ladi? Qachon nakradan ma'rifa qas qilinadi? Qachon mutlaq muqayyat bo'ladi? Bu jumlalarni hammasini bir kishiga gapirsam, buncha bid'atni qattan gapiryapsiz deydi. Bu ilm axir. Buni o'qimasdan turib Qur'ondan ma'no aytaman degan odam, uylanmasdan bola ko'raman degan odamga o'xshaydi. Uylanmasdan bola ko'rish mumkinmi? Mumkin, zinodan tug'iladi. Arab tilini bilmasdan Qur'onga ma'no aytayotgan odam haromga qo'l uradi. Majoz shu, tasbih shu. Payg'ambar alayhissalomdan Imom Nasoiy rivoyat qilgan hadisda Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilarki, "Man qala fil Qur'oni bi-g'ayri ilmin falyatabawwa maq'adahu minan nar" deganlar. Qur'ondan ilmsizlarcha gapirgan odam joyini jahannamdan tayyorlab olsin. Yana bir rivoyati bor Imom Bayhaqiyda Shu'abul Iymonda kelgan boshqa turuq shu hadisni. Man qala fil Qur'oni bi-g'ayri ilmin fa in asoba fa axta deganlar. To'g'ri topsa ham xato qilgan bo'ladi. Yana bir hadis bor Imom Buxoriyda. Idajtahadal hakim fa ida asoba falahu ajron va ida axta falahu ajr deganlar. Endi ikkita hadis bir-biriga mutlaqo ma'no jihatidan zid kelib qoldi. Bir joyda to'g'ri topsa ham xato qilgan bo'ladi. Ikkinchi joyda xato qilgan bo'lsa ham ajr oladi deyaptilar. Ikkalasini ham roviysi, ya'ni aytuvchisi payg'ambar alayhissalotu vassalom. Bu yerda nima asos qilib ko'rsatildi? Ilm asos qilib ko'rsatildi. Ilmsizlarcha Qur'onga ma'no aytgan odam o'zini halok qiladi, unga ergashganlarni erta kunda halok qiladi. Uni o'rnini to'ldirish kimning vazifasi? Shu sohaning ichidagi odamlarning vazifasi. Ulamolarimizning vazifasi. To'g'riroq, yana ham ochiq aytganda sizning vazifangiz. Maydon to'ldirish kerak. Qo'rqmaslik kerak dinni gapirishlikda. Dinimizni to'g'ri ma'nosini darhol tushuntirib, yoshlarga buni ko'rsatib o'rnak bo'lish kerak. Sizni ko'rganda ha bu siyosatga buradi degan tushunchaga bormaslik kerak odam. Har qanday vaziyatda diningizni ayta bila oladigan duhni ko'rish kerak odamlar sizda. Shunda o'zining diniy faoliyatini, diniy ehtiyojini sizga topshiradi. Hozir bu borda, hammangiz imomsiz. Kuniga kamida 4ta 5ta odam keladi o'zining dardini aytib sizga. Nimaga kelyapti? Sizga ishonadi. Sizni dindor odam shu deydi, imom bu deydi. Endi buni suiiste'mol qilmaslik kerak. Endi biz dinimizni o'sha to'g'ri tariqasini, yo'nalishini aytishimiz kerak. Biz umrda abadiy yashamaymiz. Yaqinda dunyodan ketamiz. 100 yilda bitta hech kim qolmaydi.
Hiç bittemiz kalmayımız. Lekin nima qilding degan savolga javobni vazifamiz mas'uliyatida berib qo'yishimiz kerak. Tabibdan tibbiyoti so'raladi. Hokimdan hukmi so'raladi. Qozidan qazosi so'raladi. Olimdan ilmi so'raladi. Imomdan unga mas'ul qavmlar so'raladi. Har bir odam imomi bilan chaqiriladi. O'shaning uchun bu masalalarda biz maydonni to'g'ri talqin bilan to'ldirishimiz kerak. Bo'lmasa İmam Tabarani Mucem'de kiltirgen o şey Havariç hadisesinde rivayeti var. Ali radıyallahu anh'unu aldı ki İbn Abbas girip etkiler. Ben Havariçler bilen bari bahs kısayım. Mesela çüntürsen ne deyiz siz degende? Havatır kıla ben seni öldürüp kuyusuz kereyi degende. Ya beni hürmet kıla degende. Şunda boptu bar degeller. Lekin Kur'an'ın özü bilen bahs kıma degeller. Nimaga? Chunki Qur'on zuvujuh deganlar. Qur'onning vajihlari ko'p. Bitta oyatni o'qib sizdan boshqacha tushuna olasiz. Men ham boshqacha tushuna olaman. Qur'onni o'zi qutqarmaydi. Hamma xohlagan gapini o'ziga olishi mumkin. Xavorijlarni xavorij qilgan narsa oyatlar o'zi. Xo'p, Qur'onda shunga dalil bormi? Oyat odamni adashtirishi mumkinmi? Ha, adashtirishi mumkin. Qur'onda İnna Allaha la yastahyi ay yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu haqqun min rabbihim wa amma alladhina fi qulubihim maradun fa yaquluna madha arada Allahu bi hadha mathalan dawamuna ma yudillu bihi katiran Oyat adashtiradi deyapti. Alloh taolo pashani ham misol keltiraverdi, hayo qilmaydi. Pashani misol keltiradimi? Qur'on Allohning kalomida pasha nima qilib turibdi degan yahudiylar. Alloh taolo aytayaptiki, pashani ham misol keltirishda Alloh hayo qilmaydi. Nimaga keltirdi pashani? Iymon keltirganlarning iymonini sobit qilish uchun va qalblarida fisq bo'lganlarni shu misol bilan adashtirish uchun. Bu misal Kur'an'ın ayetiydi. Ayet adaştırışı mümkün eken mi? Mümkün eken. Sufyan ibn Uyeyne'den rivayet var. Ayet dediler ki, El-Hadithu mudillatun. Hadis adaştırıldı. İlla lil-fukaha. Fakat yine fukahalar üçün yine bu adaştırıcı vazifesine ötemeydi. Fukahalar biledi. Bu hadis amal kılınadı. Bunusu amal kılınmıydı. İbn Vahab ayetken. Ben deyken, İbn Vahab kim? İmam Malik'in sahibi. İbn Vahb aytadi. Men degan hadis toplashlikda juda g'ayratli edim deydi. Hadislarni topladım deydi. Topladım. Keyin bir joyga borganda deydi. Hayron bo'lib qoldim deydi. Ya'ni qo'pol qilib aytganda tupikka kirib qolganda. Nima qilishni bilmay qoldim. Bu hadis hali yuqorida aytdim 2 dona hadisni. Bunaqa hadislarni jamlasangiz haqiqatda hayron bo'lib qolasiz. Nima qilishni bilmay qolasiz. Shunda meni Lays bilan İmam Malik qutqardi degan. Lays ibn Sa'd va İmam Malik meni qutqardi degan. Qana qilib qutqardi? Hadislarni ularga ko'rsatdim. Ular bunga amal qilasan, bunga amal qilmaysan. Buni tashlaysan, buni olasan dedi. Va ularga ergashdim. Lays kim edi? Zamonasining faqihi edi. Lays İmam Shofiyini ya'ni aqrollaridan Misr'ni katta mudarrislaridan Lays aytarkanlarda Maliki mazhabida o'zlari İmam Shofiy Misrga kelgan paytlarida so'raganlar, bu yerda kim mazhabi mashhur yoyilgan deganda bu joyda İmam Malikning mazhablari keng yoyilgan deganda shu yerda bo'lsam İmam Malik mazhabi qolmaydi deganlar. İmam Shofiy o'zlariga ishongan odam bo'lganlar da İmam Shofiyni oldilariga tengkur yo'q. O'zlari juda kasalvan, juda nimjon odam bo'lganlar. Lekin o'sha Amr ibn Osni masjidlarda turib olib dars aytganlar. Eng birinchi dars aytganlardan mujtahidlar ichida. Shu daraja dars aytganlarki, Lays, o'sha Lays duo qilar ekanlar. Ey Allohim, İmam Shofiyni tezda jonini ol der ekanlar. Nima qilsa, agar bu o'lmasa Mısır'da Maliki mezhabı yok alıp getirdi degan. Şu derecede bugün. İmam Şafii
İmam Malik laislar, faqihlar bular. Hadisni hamma olishi mumkin, unga qaysinisiga kim amal qiladi, buni fuqaholar belgilaydi. Asarul hadis Fihtilafil fuqaha'i radiyallahu anhum degan kitob o'zbekchasi chiqdi. Bu Muhammad Avvomining kitoblari, hamma ko'rgan bo'lsa kerak, ko'rmaganlarga, ayniqsa imomlarga shuni vazifa qilib olish kerak o'zi. Bir oyda bir marta o'qib chiqinglar. Bir oyda bir marta. Ziriksaylar 2 oyda bir marta o'qinglar. Bu kitob sizlarga kifoya. Asarul hadis Fihtilafil fuqaha'i radiyallahu anhum. Arabchasi ham bor PDF'da. Sizlar Arabchani bilasizlar. O'zbekchasi bor, tarjimasi chiqqan kichkina kitob, mana shunday kitob. Shunda bir hikoyani keltiradi. Muhaddislar bir joyda o'tirib, hadis talashib o'tirishdi. Muhaddislarning vazifasi nima? Haddasana fulan an fulan. Man huwa al fulan? Bu kim? Bu odam qachon tug'ilgan, kim bilan ko'rishgan, qachon vafot topgan? Bu odam siqami, suduqmi? La yuktabu hadisuhum mudallismi? Shu gaplar o'sha endi. Matn qolib ketdi bu yonda. San'atni shug'ullanib ketishadi. Bir ayol keldi muhaddislarning jamoasiga. Aytdiki, hayz ko'rib turgan ayol o'lik yuvsa bo'ladimi dedi. U ayol g'assola edi. O'lik yuvadigan ayol edi. Deganda muhaddislar bir-biriga tikilishdi. Yuvsa bo'larmikan? Hadislarni biladi bular. Lekin yuvsa bo'larmikan? Bir-biriga tikilishdi, topisha olmadi. Keyin birdan vah kirib keldilar. Faqih kirib kelganda mana odam faqih deyishdi. O'sha odamdan so'radi ish. U ayol so'radi. Hazli ayol o'lik yuvsa bo'ladimi deganda u kishi bo'ladi dedilar. Dalil dedi va aytdiki Oysha onamiz radhiyallohu anha payg'ambar alayhi salatu vasallamni sochlarini tarab qo'yardilar. Hayzli holatimda deganlar. Tirik odamniki tarab qo'ysa bo'ladimi? Bo'lgan odam baqadir avlo qilsa bo'ladi dedilar. Deganda haligi muhaddislar aytdiki, "Ha bu hadis sahih" dedi. Buni falonchi falonchidan rivoyat qilgan dedi. U raviy dedi, siqa dedi. Buni hadisi olmadi dedi. Bu mudallis emas deyishdi. Deganda haligi xotin haligiga qarab aytdi, "Hozir qayerda edilar?" dedi. Bu hikoyani nima uchun keltirgan? Hadisni hamma xohlaganidek olib tushunib keta olmasligiga keltirgan. Hadis katta bir madrasa, maktab bu. Bugun ikkita kalimani bir-biriga to'g'ri ulashishni bilmagan odamlar hadisdan xohlagan gapni ola olmaydi. Odamlarni boshini aylantirishmasin. Hadis bu umumiy ma'noda ota-onaga yaxshilik qilish, sodiq bo'lish, to'g'ri gapirish, o'g'irlik qilmaslik, mast qiluvchi ichimlik ichmaslik, bu hammasi dinimiz. Amal qilaveramiz bu ma'noda, da'vat qilaveramiz. Lekin nozik masalalar bor. Butun ummatni ishtirok ettiradigan masalalar bor. Bu masalalarda odamlarga mutaxassislikka tegishli masalalar bor. Aynalloh mutaxassislikka tegishli. Falsafasini, kalom ilmini usuli bilan savol berayotgan odamga bu ilmni bilmagan javob bera olmaydi. Uni bilgan odamga so'rasin, javobini olsin. Buni ommaga chiqarib olib bunaqa qilishlik islom ummatining asliyatidan uzoqlashtiradi. Biz buni birlashtirishlikda nimaga murojaat qilishimiz kerak? Asl manbani, asl mutaxassislariga murojaat qilishimiz kerak. Menimcha gapimiz ko'p-ku. Savol javoblarga 5 minut ajratsak. Kimda nima savol bor? Mavzuga aloqador. Bismillah. Mavzuga aloqador emas, bir savol bor. Qani bismillah. Men bir tun malaka oshirayotgan bo'ldi deb, siz muxlissiz. Mavzudan muxlissiz. Tomga biladilar, iltimos so'rab bering deydilar. Haligi islom oldidan kelib sizlar bormi, shunga hadik qilsak bo'ladimi, murojaat qilsak bo'ladimi, yoki shunga chiqsak bo'ladimi, qanaqa qilsak bo'ladi? Tomga biladilar, boshqalardan yo'q bo'ladimi? Islomiy bank O'zbekistonda yo'q, lekin harakat hozir boshlangan. Yo 7 yoki 8 bank islomiy sho'ba ochish, Islom taraqqiyot banki bilan aloqada, uni sistemasini o'rganib, shu asosda harakat bor. Inshaalloh tez kunlarda bo'lsa kerak. Xalq bankidan bir shunaqangi doda ham aytdilar. Prezident alohida ta'kidladi. O'sha prezidentning ta'kidiga ko'ra butun bank hozir harakatda.
7'de 8'de bank uşa şubeni açışlıkki vazifesini ogen. Hatta bazıları beni aldım ki gelip IT bu içi. Programma bu içi maslahatlar soradı. Bizde umumi bankini, yani merkezi bankini kanunu var da. 5'ge yakın kanunu var. Uşa kanun İslami banki toskullık kıladı. Uşa kanunlarını özgertiriş gereği buladı. İslami bank şubesi uçun. Şunu üstüde işle abarışı yaptı. Uşalardan bittesi küllük eylenme sunmaya faiz koşuluğu şart. Kanun bu. Merkezi bankini talebi. Banka tüşken pulüge küllük eylenme faizli koyuş şart. Şeriatta caizmez bu. Uşa oylantırı yaptı da. Uşa kanunlarını hadır işlep çıkılsa kanun belki özgertiriladı. Şubalar gibi yerlerdi. İkinci yana bittesi bank savda kılışı caizmez. Merkezi bankini talebi. Bank hiç kaçan savda kımıydı. Uşanı uçun fakat gene ribaga pul verer. Kredi de yaptı, kredi de maşını alganı borsayız, maşını bankniki emas. Uç tamamlama şartnoma kıladı. Siz haridor, zavod sotuvchi, bank pulni hal qiluvchi. Sizin nomingizdan anaqaga zavodga pulni to'lab beradi. Sizdan to'lab bergan pulni ustiga ustima bilan ribaga pul oladi. Endi shuni tepadagi qonunni o'zgartirsa, bank sotuvchiga aylanadi. Bank nima qiladi? Mashinani o'zi sotib oladi, sizga narsaga sotadi. Bu joiz bu. O'zi ko'rinish bir xil, faqat niyatlarda, shartnomalarda o'zgarish bor. Shuni to'g'rilansa bo'ldi. Shuni harakat ketyapti. Inshaalloh bu bo'lsa kerak. Keyin yana bir o'sha hozir o'sha Islom bankiga chiqsa bo'ladimi? Masalan, o'zim chiqsak bo'ladimi? O'sha yerda muomala qilsak bo'ladimi? Biron joyda iqtidori bormi? Bo'ladi, u islomiy banklarni sistemasi shariat bay asosiga qurilgan. Unda muzoraba, murobaha, mushoraka, inon savdolari, har xil savdolar bor. Savdo turlariga ko'ra siz biznes plan taqdim qilasiz. Biznes planni ular o'rganib chiqadi va sizga pul tikadi. Va foydaga muzoraba bo'lsa, muzorabalik asosida, sherikchilik bo'lsa, sherikchilik asosida yo'naltiradi. Qisqa bo'ladi, bizda hozir yo'q, lekin bo'lish ehtimoli bor. Ya'ni ishlayotganlar bor. Yaqin qo'shnilarda bor, Rossiyada bor menimcha, ba'zi joylarda bor. O'shalar orqali qilinyapti, qilayotganlar bor. Ukullar ham yetib kelsa kerak inshaalloh. Tafsir Abu Hanifani ahli baytdan o'rgan dedingiz. Shu yerda lavlava sanoqon lahalaka nomon bor. O'shani bir sal aniq qilsangiz. O'sha gap lavla sanatan va halakan noman degan gapni tasavvuf ulamolari ko'p ko'tarib yurgan. Abu Hanifa rahimahulloh umrlarini oxirlarida tasavvufga ko'p urg'u berganlar. Keyin vafot topganlarida tushlarida shogirdlari ko'rgan. Holingiz nima bo'ldi deyishganda lavla sanatan va halakan noman deganlar deyishadi. Lekin bu rivoyatlar tushga aloqador bo'lgani uchun e'timod qilinadigan gap emas. Lekin bu bilan birga bu gap e'timod qilinmasa ekan deb tasavvuf inkor qilinmaydi. Abu Hanifalar tasavvuf borasida ham imom o'zi. Bularning tasavvufi bo'lmasa, bunaqa mujtahid bo'la olmaydi. Men bu darsda aytmadim, narigi darsda aytdim. Tadabbur afala yatadabbarunal Qur'an. Qur'onni tadabbur qilmaydilarmi degan buyruq bor-a? Ya'ni Qur'onda dalolat bor. Tadabbur nima? O'ylash. Tadabburga kofir ham haqlimi? Fikr qilish ma'nosida haqli, tadabburga haqli emas. Nimaga? Tadabbur tasavvufni talab qiladi. Tasavvufingiz bo'lmasa, qalbingizda tazkiya bo'lmasa, Qur'onni tadabbur qila olmaysiz. Oddiy odamning so'ziga o'xshab turaveradi. Qalbida iymoni bor odamga u tadabbur bo'ladi. Men o'sha darsda oxirigacha yetmabman shekilli, balki bitta jumlada bor edi. Abu Hanifa rahimahulloh tahoratdan tushgan suvni nima deganlar boshida? Mustamalda. Boshida najas deganlar. Obu mustamal, to'g'ri. Obu mustamalni hukmi nima deganlar? Najas deganlar. Ikkita shogird nima degan? Tohir degan. Tohir g'ayri mutahhir degan. O'zi pok, lekin boshqani poklamaydi. Abu Hanifa tahorat uchun alohida kiyim qilib qo'yganlar. Uni suv sachrasa najas bo'ladi deb. Qattan olganlar dalilini payg'ambar alayhisolatu vasallam tahorat bilan insonning gunohlari to'kiladi deganlar. Gunohni hukmi najas deganlar. O'sha gunohni yutib tushganligi uchun suv najas bo'ladi deganlar.
Ve uşa manada rivayet var. Abu Hanife suvdagi necasını körgenler. Nima de tasavvuf kalbidagi tadabbur bilan körgen ular. Keyin bu hammaga nasib qiladigan narsa bu masligini mulohazasi bilan imom ayni gapiga qaytganlar. Bir necha gaplarda keyingi imomga qaytganlar. Chunki mujtahidning vazifasi eng cho'qqini olish emas. Agar cho'qqini olaman desangiz, hasanatul abror sayyiatul muqarrabin bo'lib qoladi. U hammaga katta taqvoni talab qilib bo'lmaydi. Tadabburning ma'nosi Qur'onni kim keng tushunadi desa, qalbi taqvoga moyil bo'lgan odam keng tushunadi. Qancha pokiza bo'lib borgan sari inson kengroq o'ylab boradi, tushunib boradi. O'sha ma'noda tasavvufda ularni tasavvuf ahllari demasligini iloji yo'q. Majbursiz, ular tasavvuf ahllari. Lekin Abu Hanifa rahimahullohning ahli bayt deyishlikka sabab ikkita Abbosiy xilofati Abu Hanifaga tazyiq o'tkazgan. Birinchi tazyiqda Makkaga hijrat qilganlar. Makkada yashaganlar. Keyin keling endi bo'ldi deganda qaytib kelganlarida yana tazyiq bo'lgan. Nimaga? Zayd ibn Ali degan odam bor. Eshitgansiz? Zayd ibn Ali Zaynul Abidinning o'g'li. Zaynul Abidin Imom Hasanning o'g'li. Imom Hasan Hazrati Alining o'g'li. Hazrati Ali mashhur. Hammamiz bilgan sahobaga jalil. Zayd ibn Ali xilofatga haqli degan Imom Abu Hanifa mavjud xalifaga qarshi bo'lgan siyosiy ma'noda. Hattoki 10 ming dirham Zayd ibn Aliga pul bergan. Dastaklagan. Asosiy ixtilof shunda bo'lgan. Imom Abu Hanifani shuning uchun hukumat yomon ko'rgan. Va shunaqa gap tarqatishgan bu shiyalardan ahli bayt tarafkashi, ahli bayt bo'lgan, ahli bayt. Siz ham ahli bayt bo'lishingiz kerak. Biz payg'ambar alayhi salatu vasallamning oilalariga boshqalardan ko'ra go'zalroq muomalaga hammamiz buyurilganmiz. Agar ahli baytni sevishlik shiyalik bo'lsa, hammamiz ahli baytmiz. Ahli sunna shiyalardan ko'ra ahli baytmiz biz. Abu Hanifa shunaqa bo'lganlar. U to'g'ridir, to'g'risi ham shu. Haqliga bu degan ularning siyosiy qarashlari. Lekin bu siyosiy qarashlarini fiqhlariga aralashtirmaganlar. Fiqhga aralashtirmaganlar. Imom Tahoviy aqida matnini yozar ekan boshida nima degan? Bu aqida matn Imom Abu Hanifaning, Imom Abu Yusufning, Imom Muhammadlarning aqidalari bayoni deb zikr qilgan. Shuni davomida nima degan? La naral khuruja ala a'immatina va volatu umurina va injaru degan. Ya'ni haqsiz bo'lsa ham volatu umrlarga qarshi chiqmaydi. Ular zulm qilsa ham va in jaru, jaru qaysindan olgan? Javrdan olingan. Ular javr qilsa ham, zulm qilsa ham ularga qarshi qilich ko'tarmaymiz, chiqmaymiz. Abu Hanifaning siyosiy qarashlari mavjud iqtidorga qarshi bo'lgan. Mavjud iqtidorga qarshi Zayd ibn Aliga 10 ming dirham pul bergan. Yordam tariqasida. Lekin aqida fiqhi qarashlariga bu ta'sir qilmagan. Siyosiy qarash bir ulamoning zamonasiga ko'ra bo'lishi mumkin, lekin fiqhda qanday qaraladi desa, vaziyatni yanada parokanda bo'lib ketishligini oldini olib, la naral khuruja ala a'immatina deyishga matn bu. Matnga gap qila olmaysiz hech qanaqasiga. Orqasida buni asoslari bor. Buni barcha ahli sunna ya'ni qabul qilgan. Bu kimga raddiya? Xavorijlarga raddiya. Sen tushunmasang ham, sen uni noloyiq desang ham, qilich bilan ularga qarshi chiqishlikka haqqing yo'q. Seni qarashing bo'lishi mumkin. Abu Hanifa rahimahullohni ko'p tuhmatlar bor. Zohid Kavsariyning ikkita kitobini ko'p gapirdim men. Maqolatlari bor. Yana Ta'nibul Xatib bor, An-Nukatut Tarifa bor. Ta'nibul Xatib Xatib Bag'dodiyni Abu Hanifa haqlarida keltirilgan barcha tuhmat gaplariga raddiya. Buni biz Bag'dodiy tuhmat qilgan demaymiz. Bag'dodiy matnlarni yiqqan. Usulus Sunna degan kitob bor. Kimiki? Abdulloh ibn Ahmad ibn Hanbalniki. Ahmad ibn Hanbalning o'g'li. O'sha Usulus Sunnada Abu Hanifaga nisbatan juda keskin gaplar bor. O'shalarni yig'ib Bag'dodiy keltirgan, Xatib Bag'dodiy.
İmam Kavsari Hatib Bağdadi'ye raddiye vergen, Tanibul Hatib, Hatib Bağdadi'deki Abu Hanife haklarındaki gaplarga. Nukatut Tarife İbn Abi Şeybe'nin Abu Hanife haklarında 120 ta masalada hadiske suyanmagan degan gapi. 120 ta masalani keltirgan. Zohid Kavsari hammasiga javob bergan. Nukatut Tarife. Fiqhi ma'noda Abu Hanifani himoya qilgan. Bunga o'xshagan gaplar ko'p, lekin oxir oqibatda uzoq oqlangan maydonda müştehidi mutlak sıfatı da bu kişi turuptu. Şu düşünmediğim bir derse bağlı tasarım. Sanaton İmam Cafer'dan Abu Hanife 2 yıl ana obulgan diyen işara var. Bu hakikat miyken? Şahit miyken? İmam Cafer, Cafer-i Sadık bilen zamandaş bogalları, ortalarındaki kub gap sözler bogalları rivayetlerde sabit. İmam Cafer'dan hadis ogalları to'g'risidagi rivoyatlar sabit. Lekin tasavvufni biz bugün o'ylayotgandek, shayx shogird, shayx murid silsilasi kabi zaif bo'lmagan, ya'ni ko'rinishi bunaqa sodda bo'lmagan. Tasavvuf xuddi aqida fanini singari fan bo'lgan. O'zlari shayx, albatta tasavvuf masalalarida o'zlarining diyonatiga tegishli gapni ustozdan oladi. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu kishini asosiy ustozlari kim? Hammod ibn Sulaymon. Hammod ibn Sulaymonni shayx kim? İbrahim Nahai. O kishining shayxi Alqama. Alqama ibn Vaqqos. Keyin sahobaga chiqadi. Abdulloh ibn Mas'ud chiqadi, Ibn Umarga chiqadi, bu yoqqa ketdi sahoba. Bulardan olgan hamma narsani, aqidani ham shulardan olgan, fiqhni ham shulardan olgan, tazkiyani ham shulardan olgan. Shu yerda biz buni yaxshi tushunamiz bu domlar. Bitta narsa, o'sha shiyalarning anonsu bu fikri, zikri nesası degen işaralarım var iken bu aynen hakikat mi iken İmam Abu Hanife ve yok ki hakikat yemez mi iken? Şu, bana şimdi anladım. Tartadı, hı. Şuna kadar. Önce özü Cafer-i Sadık Şii'e lerge imam sıfatı da talkın kılınadı. Aslı o bizden imamımızdı aslında. Ularda tayiliş bu megen. Fakat siz ayetken singeri siyasi manada Abu Hanife de katta zatını özlerini safiga tartış için kılıçadı. Lekin ortalarda aloqa bo'lgan. Shunday tushunyapmiz endi. Yana tasdiqlab olamiz. Salomat bo'ling. Chiqish bo'ldimi yo bormi? Nima savol bor yana? Savol bo'lmasa tugataveramiz. Asr bo'lib qoldi. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astag'firuka va atubu ilayk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين كم دعاء قلنا نملة دعاء قلنا ياك دعاء آمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه اللهم أصلح قلوبنا وأعذب عيوبنا وتولنا بالحسنى وزينا بالتقوى واجمع لنا خير الآخرة والأولى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد بشير المزير والسراج المنير وخاتم النبي وإمام المرسلين والسيد ولد آدم وعلى آله وصحبه الحمد لله.